Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan 2-chi jahon urushida ishtirok etgan, ko'p yillab sohada fidoilik bilan mehnat qilib, vatanimiz xavfsizligini ta'minlashga hissa qo'shgan yurtdoshlarimiz xonadoniga tashrif buyurilib, esdalik sovg'alari topshirilyapti. Shuningdek, Davlat xavfsizlik xizmati institutida 3 avlod uchrashuvlari ham tashkil etildi. Ayol kishining front ortida emas, uning ichida ko'rsatgan jasorati haqidagi hikoyalarga birovning ishongisi kelmas. Lekin bu ayol butun umrini xalqiga bag'ishladi. Yo'q, bu bayram oldi maqtovlar emas. O'zi aytganidek, jismoniy imkoniyati bo'lganda hanuz shu yo'ldan borayotgan bo'lar edi. Yevdokiya Lukyanovnaga ham ayyom oldi Davlat xavfsizligi xizmati xodimlari O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan berilgan sovg'alarni topshirishdi. Brazil menga novoy nash prezident. Prezidentimiz meni hayratlantirdi. U boshqalarga qaraganda yosh va g'ayratli, aqlli, uzoqni ko'ra biladigan, tadbirkor va xalqni o'ylaydi. Bunday rahbar bilan mamlakat ravnaqi yo'lida birgalikda ishlash qulay. 94 yoshga kirib men unga ta'zim qilaman, chunki u bizni esdan chiqarmadi. Frontda xizmat qilgan ko'p millionli jangchilardan biri bo'lgan mendek bir insonni nafaqat esladi, balki meni sovg'alarga ko'mib tashladi. Bu hayotimni yana kamida 10 yilga uzaytirdi. Men uni har doim o'z o'g'limdek hurmat А его я буду помнить и уважать как родного сына. Balog'at yoshiga yetar yetmas urushning suroniga g'arq bo'lgan faxriylarimiz, tinch hayot uchun rahmat sizga. Hayotda har narsaning o'z qadri, mezoni bor. Ammo tinchlik degan ne'mat bahosiz. Bugun yurtimizda hukm surayotgan tinchlik va osoyishtalik o'z-o'zidan bo'lgan emas. Buning uchun qanchadan qancha yurtdoshlarimiz qon kechgan, jon olib jon bergan, davlat xavfsizlik xizmati idoralarida uzoq yillar samarali xizmat qilgan, vatanimiz mustaqilligini mustahkamlash, uning chegaralari daxlsizligini ta'minlashda jonini, kuch-quvvatini ayamagan faxriylar ko'pchilikni tashkil etadi. Bunday insonlarni e'zozlash davlat xavfsizlik xizmati tizimida an'anaga aylangan. Davlatimiz rahbarining xotira va qadrlash kuniga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati institutida 3 avlod uchrashuvi tadbiri o'tkazildi. Mazkur institut kursantlari, Temurbeklar maktabi, poytaxtimizdagi umumta'lim maktablari o'quvchilari hamda faxriylarning o'zaro muloqotida asosiy mavzu vatanimiz tinchligi va xavfsizligini ta'minlash, bu yo'lda fidoilik ko'rsatish haqida bo'ldi. Kim niyatiga yetadi? Kim halol, pok, o'zining manfaatini jamiyat manfaatidan tevat qo'ymasa, shu o'zini nimasiga yetadi, orzusiga. Shuning uchun mana yoshlar turibdi, shulardan katta umid qilyapti. Haqiqiy Temurbek bo'lishinglar kerak. Iste'fodagi polkovnik Ibrohim Rasulov umrining salkam 40 yilini yurt tinchligi va osoyishtaligini ta'minlashga sarf qildi. 22 yoshida qo'liga qurol olib jang maydoniga kirdi. Urush yillarini xotirlarkan u millionlab insonlarning halokatiga sabab bo'lgan urush insoniyat tarixidagi eng dahshatli voqea deya ta'kidlaydi. Urush to'g'risida bilasizmi? Juda qiyin gapirish, chunki urushdan iflos narsa dunyoda yo'q. Urush o'tganda shaharlar vayrona bo'ladi, odamlar o'ladi, bir xil mamlakatlar yo'q bo'lib ketadi. Shu uchun urush hech qachon bo'lmasin. Urushning og'ir musibatlarini boshidan kechirgan, qolaversa yurtimiz xavfsizligi yo'lida mehnat qilib irodasi toblangan faxriylarning hikoyalari yoshlarni o'z yurtini sevishga, qadrlashga, ajdodlarning eng yaxshi an'analaridan faxrlanishga undaydi. Bunday uchrashuvlardan ruhlangan yoshlar ham o'z o'rnida vatanini sevish, uni ardoqlashga harakat qilayotganliklarini isbotlashga urinishadi. Suhbat davomida ular bizga hayotni davomida orttirgan tajribalari, bo'lib o'tgan qiziq voqealar haqida bizga aytib berishdi. Men ham Temurbeklar maktabini bitirib, Davlat xavfsizlik institutiga o'qishga kirmoqchiman. Tabiiyki, faxriylarning tajribalari, maslahat va tavsiyalari yoshlar uchun ibrat maktabidir.